u yerda yo'q. O'sha 40 yildan keyin bizni bitta respublikani faqat O'zbekistonda. Boshqa mamlakatga qaramaydi ular. Bizni O'zbekistonda yer yuzida shunaqangi mamlakatga aylantiradiki, bizni odamlarimiz 40 yillar kelib 300 yil yashash imkoniyati yaratiladi. O'shalar tomonidan. Ular tomonidan. Shuning uchun bizda butun chegaramiz bo'ylab o'sha mikroblarni o'ldiradigan apparatlar bor. O't tashqaridan ham kirmaydi, tashqaridan ham chiqmaydi, ichkariga ham kira olmaydi degan apparatlar bor. O'shani hozir olib kelsa bo'lmaydimi apparatni?